Mana shu mahalliy hokimiyatlar to'g'risida mana yer qaror tizimi. Rahmat, mana e'tibor qilishni boshladingizlar. Mana shu veb-saytga bu yil e'lon qildik, shuni o'tgan yil va'da qiluvdik. Hamma hokimiyat qarorlari mana shu yer qaror tizimida shaffof chiqishni boshladi. Hamma ko'rishni boshladi, rezonanslar bo'lishni boshladi. Pul qancha ajratilyapti byudjetdan, hammasi ochiq aytilyapti. Bizga ham oson bo'ldi buni monitoring qilib nazorat qilish. Chunki oldin borib tekshirardik, ko'rardik, borib turib hujjatni olib yurishingiz kerak qog'oz. Hozir hammasi biz ko'rib turamiz. Chunki biz back office'da o'tiramiz, butun adliya tizimi orqa tomonidan, chunki yopiladigan hujjatlar ham bor, yopiq hujjatlar ham bo'ladi. Endi bu masalan vasiyat bilan bog'liq bo'lgan, nimalarni belgilash bilan bog'liq bo'lgan. O'sha paytda ko'p holatlarda mahalliy byudjet pulini sarflashni ham yopishga harakat qilayotgan nimalar bor holatlar. Ya'ni ko'rsatgisi kelmaydi-da, mana bitta haykalga shuncha pulmi deb darrov jamoatchilik ko'taradi-da, to'ppa-to'g'ri ko'tarish kerak. Ya'ni biz shu orqali balki qadriyatlarimizni to'g'ri yo'lga qo'yib olarmiz. Ya'ni qaysi tomonga pul ketkazish kerak? Haykalga bo'lmasa, haykal ham kerakdir balki. Lekin boshqa balki yo'nalishlarimiz bizda shu soha yoki shu nima uchun kerakdir. Shuning uchun ko'p odamga ham yoqmayapti bu qaror. Ko'p hokimliklarga ham yoqmayapti, lekin biz albatta biz qattiq turibmiz. Bizni juda qattiq bu yerda hukumat rahbari, bevosita prezidentimiz juda qattiq qo'llab-quvvatlayapti. Shaffoflik baribir bizni yo'limiz, busiz bo'lmaydi degan nimalardan kelib chiqib, mana shu qaror tizimi endi vazirliklarga ham biz shuni tatbiq etmoqchimiz bu yil. Vazirliklarning qarorlari ham shunaqa bo'lsin, chunki vazirliklar ham juda ko'p pul sarflaydi. Juda ko'p ishlarni qiladi qo'shnoqchida. Shuning uchun mana shu sohaga ham e'tibor qaratib, chunki shunday mana 2500 ta noqonuniy qaror qabul qilingan bo'lsa, biz aniqladik. 2500 ta noqonuniy qaror hokimliklarniki. Aslida bu juda katta raqam. Mana 90 mingta qabul qilingan bo'lsa, 2500 tasi noqonuniy degani bu u yerda 10 ta 20 ta chiqish kerak ideal holatda. Ya'ni hali juda katta ishlashimiz kerak bo'lgan holatlar bor. Chunki shunaqa qarorlar bo'lgan hokim qarorlari, masalan, fermer selektorga kelmasa jarima degan qarorlarimiz ham bo'lgan. Oldinroq bo'lgan 2-3 yil oldin. Yoki mana nikoh yoshi o'zi 18 yosh qilib belgilangan. Hokim vasiylik nimasini boshlig'i sifatida 1 yoshga kamaytirishi mumkin. Lekin 1 yoshga emas, 2 yoshgacha ham 16 yoshgacha ruxsat berib yuborgan holatlari bor. Endi bu aslida bizga jamiyatimizga to'g'ri kelmaydi. 16 yoshdan erga, bu yerda 18 yoshda belgilangan bo'lsa. Shuning uchun mana shunga o'xshagan qarorlar hamma narsa ochiq bo'lgandan keyin ertaga o'ylanib bu ishni qilmaydigan bo'lib teskari yaxshi effekt beradi. Ko'plari mana shu ma'muriy islohotlar bo'yicha taklif so'raganda bizni tanqid qilyaptiki, ayrim hokimlar aytayapti, bu adliya tizimidagilar faqat 8 soat ishlaydi, boshqa ish qilmaydi dedi. Ko'ryapsizlarmi, 8 soat o'zi ishlash kerak-ku o'zi qonun bo'yicha. Qay darajadagi ayrim rahbarlarni bu qadriyatlari qanday? Konstitutsiyada yozilgan mehnat huquqi bo'lsa, mehnat kodeksida yozilgan normalar bo'lsa, 8 soat ishlashni tanqid sifatida masalan majlisda gapirish, endi bu qanaq qaloqlikdan iborat bo'lgan hodisa bu. Bizi kerak bo'lsa juda yomon nima deydi, bugungi bo'layotgan holatlarni bir ko'rinish. Shuning uchun biz har doim aytamiz, mana shu hududlardagi rahbarlar yoki sohadagi rahbarlar o'zini shu soha yoki hududini begi emas, balki o'zi xalqni yollanma ishchisi ekanligini agar tanosa, umuman qadamlari o'zgaradi. Shuni agar tan olsa, ya'ni u yollanma ishchi u, biz ham yollanma ishimiz. Shuning uchun qandaydir hududni begi emas bu nimalar o'tirgan rahbarlar yoki boshqalar. Qonun turibdi. Va qonunni hech kim ustun bo'la olmaydi.